Bavosil, ya'ni gemoroy, ko'pchilik kattalar uchun noqulaylik va og'riq manbai hisoblanadi. Bu eng keng tarqalgan sog'liq muammolaridan biri. 10 erkak yoki ayoldan 9 nafari hayotida kamida bir marta bavosilga duch kelgan. Bugun biz ushbu kasallikning sabablari va uni qanday tezda davolash haqida gaplashamiz. Kanalimizga obuna bo'ling va bizni kuzatishda davom eting. Bavosil nima? Bavosil bu anal sohasidagi mushak tuzilmalari. U qon tomirlari, mushaklar va to'qimalardan iborat. Normal ish paytida u aniq vazifani bajarib, axlatni nazorat qilishda yordam beradi. Ammo to'qimalarga har qanday infeksiya tushganda noqulaylik va og'riqlar boshlanadi. Odatda gemoroy ko'rinmaydi, ammo yallig'lanish ortib ketsa, u zamburug'ga o'xshab qoladi. Bavosilni 4 turga bo'lish mumkin. Ichki bavosil, tashqi bavosil, bavosil prolapsasi, bavosil trombozi. Agar sizda yoki sizning oilangizda gemoroy kasalligi bilan og'riganlar bo'lsa, uni qanday davolaganingizni izohlarda yozib qoldiring. Yuzaga kelish sababi: zaif to'g'ri ichak tomirlarining genetik tarixi, kundalik ratsiondagi qo'yiq ovqatlar, harakatsiz turmush tarzi, homiladorlik, ich qotishi, semizlik, achchiq va zararli ovqat iste'mol qilish odati. Shuningdek, agar siz juda kam suv iste'mol qilsangiz, xuddi og'ir yuk ko'taradigan odamlar kabi bu kasallikka duchor bo'lishingiz mumkin. Alomatlari: orqadan qon ketishi, anus yaqinida shish paydo bo'lishi, qichishish va og'riq. Agar gemoroy sizni yengishini xohlamasangiz, videoga like bosishni unutmang. Epsom tuzi. Buni ba'zida ingliz tuzi ham deb atashadi va glitserin bilan davolash. Gemoroy bilan og'rigan bemorlar tuz va glitserin aralashmasi yordamida og'riq va qon ketishdan xalos bo'lishlari mumkin. 2 osh qoshiq glitserin va tuzni oling. Yaxshilab aralashtiring va matoga o'rang. Uni 20-25 daqiqa davomida og'riyotgan joyga qo'ying. Birmuncha vaqt o'tgach ushbu amaliyotni takrorlang. Kana kunjut moyi. Kana kunjut moyi zamburug' va yallig'lanishga qarshi foydali antioksidantdir. Shu bois u og'riqni yo'qotib, shishgan to'qimalarni qaytarishga yordam beradi. 3 ml kana kunjut moyini oling. Sharbat, choy yoki sutga yaxshilab aralashtiring va har kuni iching. Ko'proq suyuq taomlar iste'mol qiling. Suyuq ovqat suvni miqdorini normallashtiradi va to'g'ri ichakda hazm bo'lishini osonlashtiradi. Yuqori tolali mahsulotlar iste'mol qiling. Ular ham axlat chiqishini osonlashtiradi. Yuqori tolali mahsulotlar ro'yxati bilan tanishing. Devzira guruch, arpa, jo'xori uni, qulubnay, gilos va o'rik kabi yangi mevalar, yangi sabzavotlar, Hindiston yong'og'i moyi. 1 choy qoshiq kokos moyini oling. Unga yarim choy qoshiq zarchova, ya'ni kurkuma kukunini qo'shing. Mayin aralashmaga ega bo'lish uchun yaxshilab aralashtiring. Yallig'langan joyga paxta bilan qo'ying. Vanna qabul qilayotganingizda iliq suvga yarim stakan kokos moyi qo'shing. Iliq suv va Hindiston yong'og'i moyi bavosil o'sishini kamaytirish va og'riqni yengillashtirishga yordam beradi. Sog' bo'ling. Kanalga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, oldingi qiziqarli videolarimizni tomosha qilish uchun hoziroq a'zo bo'ling. Yana ko'rishguncha do'stlar.